Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Yana xonadondan sotiladigan inomarkalar mavzusida navbatdagi syomkamizni boshladik. Bilasizlar, asosan xonadondan sotiladigan mashinalarni, mashinaqangi inomarka mashinalarini bozordan, avtosalondan qaraganda arzonroq narxdagi mashinalar chiqarishga harakat qilamiz. Xo'p, bu xonadon bo'lmasa ham domda yashaydigan insonlarni mashinalar, o'shaning uchun domni pastiga o'sha mashinalar turar joyiga qo'yib syomka qilinyapti bu mashinalar. Bu mashinalar do'stlar, Jetaur Dashing, Jetaur X70 Plus oqi, qorasi har xildan bor bu yerda. I bular mana shu Jetaur X70 Pluslari bu do'stlar. Ko'pchilik o'tgan safargi videolarimizda bu mashinalar o'zi avtosalonda 22 mingdan, 23 mingdan turibdi deb kommentar yozibdi. To'g'ri, 23 ming, 24 mingdan turibdi, lekin u bu model emas do'stlar. Jetaur X70 da o'zi ular. Bu Jetaur X70 Plusi bor do'stlar. Adashtirmanglar, bu mashinani narxi hali ham avtosalonda 27 mingdan 29 ming oralig'ida. Ko'pchilik adashtirib X70 da o'zini narxini adashtirib qo'yapti do'stlar. Agar men yanglishayotgan bo'lsam, adashayotgan bo'lsam, bemalol avtosalonga yoki telefon qilib yoki borib ko'rib o'zinglar guvoh bo'lishinglar mumkin bo'ladi. Hozirda sizlarni ko'p vaqtinglarni olmagan holatda mana shu uchala mashinani yengil ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Birinchi ko'rsatayotgan mashinamiz Jetaur Dashing mashinasi, 2023 yilda ishlab chiqarilgan, kraskalari toza. Probeg qancha oldi? 13,5 ming. 13,5 ming yurgan mashina. Shuni yengil ko'rsatamiz. Bu full luxury pozitsiyasi. Hozir salondan ham ko'rsatamiz. O'zingizlar farqini ko'rib solishtirib olsalaringiz bo'ladi. Balonlari mana yangi holatda, o'zini rondo diskka baloni. Video sifatiga nima desam bo'ladi, oldindan uzr so'rab qolaman. Shom yaqinlashib qoldi, ancha kech bo'lib qoldi. O'shaning uchun imkon darajasida shoshilib olyapmiz syomka qilib. E'tibor berasizlar, elektron boshqaruvdagi o'rindiqlari mana luxuryda, mana shu monitori ham ancha katta bo'ladi. Bundan keyingi pozitsiyasi kichikroq bo'ladi monitor, bunisi katta monitor bo'ladi. O'zingizlar ko'rib yo'q bo'lishlari mumkin bo'ladi. Displeylari va buyoqlari mana hamma yo'g'i mana chiroyli holatda turibdi. Yuqorida panoramalari bor, qora tom, pony qora salon mashina, qizil mana bunaqa chekkasi oshilari bor. Atak pony qora salon mashina, mana shu svetlari yonadi, bilasizlar, svetodiodlari. Xo'p, buni orqasini ham ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Orqa qator o'rindiqlari ham yo'q, mana chiroyli soz holatda turibdi mashinani. Buni gaz bormi deganlarga, mashina benzinda, gazi yo'q. 1.6 turbina dvigatel bo'ladi. Uni 1.5ligi ham bo'ladi, bu 1.6ligi. GDI motor deydi, shunaqa GDI 1.6 motorda mashina. Svetodiodlari bu yoqda mana o'zingizlar ko'rib yo'q bo'lishi mumkin bo'ladi. Tagida zapaskasi ham bo'ladi, eng tagida. Probegini qancha dedingiz buni? 13,5 ming. 13,5 ming kilometr yurgan, 23 yilgi mashina, kraskasi toza, eng oxirgi full luxury pozitsiyasi. Narxi 23,5 ming dedingiz-a buni? 23,5 mingdan telefon qilsanglar u yog'ini egalari bilan to'g'ridan to'g'ri kelishib savdolashib olsalaringiz bo'ladi. Xo'p, bu dashing edi. Xohlasanglar bu yoqda mana Jetaur X70 Plus mashinasini. Xo'p, oqi 1.6ligimi bu? 1.6lik. 1.6 turbina dvigatellik GDI motor bo'ladi 1.6li. Xo'p, 1.5 MPI bo'ladi. Agar adashayotgan bo'lsam, fikrlarni kommentariyga yozib qoldiringlar. 360 kamerasi deysizmi? Boshqa funksiyalar desimi ham yo'q. Soz elektron boshqaruvdagi o'rindiqlar, qizil bardoviy salon. Mana holatlarni o'zida ko'rib baho bersanglar bo'ladi. Sport, normal rejimlari bor. Bunda ham panoramalari bor. Bu 3 qator 7 o'rinli mashina bo'ladi. Kraskasi toza bo'lgan ham. Probegi necha bo'ldi bu 23 yilgi Jetaur X70 da? 70 plus da. 18 ming yurdi. 18 ming yurgan. Bu safargi videomizga e'tibor berayotgan bo'lsanglar, probegi kamroqlari chiqarilyapti. Xo'p, 70 X70 Plus. Va bu O'zbekistonda o'sha avtosalondan sotib olgan 5 yillik garantiyasi mavjud mashinalar. Bular hammasi mana o'zingizlar ko'rib yo'q bo'linglar. Uchala qator o'rindiqlar ham hammasi joy-joyida turibdi mashinalarni. Bu 2023 yil 18 ming yurgan Jetaur X70 Plus nech bo'lib so'rayapsiz narxini? 22,5? 22,5. Kelishlardan joyi bor. Ha. Demak, 22,5 ming dollarga oqidan bor mana X70 Plusni. Xo'p, men qorasidan minaman desanglar, bu yoqda xuddi mana shu mashinani qorasi ham bor bu yoqda. Qora 2023 yil ishlab chiqarilgan, 33 ming probegda mashina.
Krasiyas toza mı bunu ya? Toza. Krasiyam toza. Salonu ya. Özüyle körlü. Bunu aldığın kursatken borçlarımız bilen diğerli bir kıl hama yoku. Fakat rengi de farkı var. 360 kamera binese binese. Çünkü o şeyin funksiyaları. Yukarıda panoramaları. Hoppa. Bu yan bura 6'lı mı ya? Bura 5'li mi bu? Bu bura 5'li. Bu bura 5'li. Motoru da yan farkı var. Küzüp körünüşü bir kıl bu yan bilen. Motoru da yan farkı var. Bu bura 5 MPI motor. Hop. Bunu tayyor propani ham bor. Ha, propan ham qo'yilgan. O'zi 1.5 ekonomichniroq bo'ladi. 1.6 ga qaraganda ik qo'shimchasi yana propan ham qo'yilgan ekan bunga. Xo'p, mana orqada uchala qator o'rindiqlari joy-joyda turibdi. Havo bulutliligi uchun, shom yaqinlashib qolganligi uchun biroz qorong'iroq ko'rinib qolyapti videomiz. Kraskasi top-toza buni ham. Kraskasi to'g'ri. Kamchilik yo'q ham mashinada, xudo xolasa. Yo'q. Propan nechtalik qo'yilgan bunga? 46 talik. Tagida propanni ko'rishlar mumkin bo'ladi, mana propan gazlari. Demak, Tayo propan pokoleniya gaz bilan jihozlangan mashina. Xo'p, bunga necha pul so'rayapsiz? Bu 22,5 ming. 22,5 ming. Demak, 22,5 ming dollardan xohlasanglar Jetour X70 Plus mashinasini 1.5 Tayo propan gaz qo'yilgani, xohlasanglar bu yerda 1.6 lik oqidan bor, ikkalasi ham 22,5 ming. Dollar so'ralyapti narxi. Yana telefon qilib u yog'ini savdolashib olasizlar. Yoki da men Spartini ko'rinishdagi bir o'zgacha mashina minaman desanglar, bu yerda mana Jetour Dashing. Ma'qul kelgan mashinaga ekrandagi telefon raqamlariga qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'i nazar telefon qilib bog'lana olasizlar. Bu mashinalar Andijon shahardan syomka qilinyapti. Yaqin o'rtadagilar bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanib kela olasizlar. Agar uzoq viloyatdan ko'rayotgan bo'lsangiz, telefon qilasizlar, mashina sizlarga ma'qul kelsa yuzgacha yetkazib berish, dastavka qilib berish xizmati bor bu mashinalarda. Bu mashinani qayerdan bo'lsanglar ham kelasizlar, ko'rasizlar, minasizlar, kraskasini tekshirasizlar yoki tekshirtirasizlar, probellarni ko'rasizlar. Mashina sizlarga ma'qul kelgandan keyin baraka qilasizlar. Uylarga yetkazib bersa ham yoki mana shu o'zingizlar mashinada kelib olsanglar ham bemalol laboy ustingizlarga boshqalarga ko'rsatib tekshirib olasizlar. Xijolatchilik joyi yo'q. Xo'p, aytib o'tganimizdek, nomer bitta qaytarib qo'ying. 91 kodi bilan 91 kodi bilan 483 0220 0220 raqamiga telefon qilib qaysi viloyatdan bo'lishlaridan qat'i bemalol telefon qilib bog'lana olsa, videolarimizga bittadan like bosib qo'yinglar. Yaxshi niyatda bo'lib turaveringlar. Bunaqa mashina olsanglar ham, olmasanglar ham, yaxshi niyatda bo'lsanglar, halol mehnat qilsanglar, Allohim hammani yetkazadi. Bunaqangi mashinasi borlarni bundan ham zo'rlarini olib minishlikka Alloh qodir qilsin. Ilohim bizni mana shu kungacha podsheka qilib turgan obunachilarimiz, ilohim bundan ham zo'r mashinalarga loyiq qilsinlar. Bundan ham zo'r mashinalarni olib minish hammamizga nasib qilsin. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.